Muhimi katta sifra emas, muhimi stabilna, disiplina. Hisob-kitob bilan. Pul ikkita narsani yaxshi ko'radirik. Nima edi? Birinchisi hisob-kitob, ikkinchisi intizom. Shu narga amal qildikmi va shu pulga ega bo'ldikmi? Warren Buffett ham shuni qilgan. Hisob-kitob qilgan, pulim ko'p deb millardan chochib yormagan va nima intizom, hali ham intizomga rioya qilyapti. Agarda siz endi tasavvur qiling, 14 yosh, hozirgi yoshingiz bilan mana uni yosh qo'ying endi. Mana summa sizda qancha chiqadi ko'rasiz. Biz necha yillik qo'ydik? 10 yillik. Endi tasavvur qiling, o'zingizni yoshingizni qo'ying va mana bu yosh qo'ying, 100 yil. Va mana bu sifra sizda qancha bo'ladi? Bundan ancha ko'p summa, chunki O'zbekiston bozorida hali to'yinmagan. Amerikada 0.5 oyiga topsa ham xursand. Yiliga 6% topsa ham vacha xursand. Bizda oyiga bemalol 2-3% yoki 5% stabilni topsa bo'ladi. O'zingizlarning shaxsiy strategiyalarni shunaqa qilib tuzib olsanglar bo'ladi. O'zingizlarga 50% har yili daromadim oshiraman deysiz ham mumkin. Har xil variantni qilganingizda strategiya idealni qanaqadir sizga to'g'ri keladigan chiqadi. Kimdir qobiliyatni tezroq ko'proq ko'paytira oladi, kimdir qobiliyati kamroq sekinroq ko'paytiradi. To'g'rimi? Kimdir riskovat qilgisi kelmaydi, pastroq foiz oling. Yo'q, men riskovat qilmayman. Boshida yoshman, riskovat qilaman siz, ko'proq foiz oling.